Bugungi obzorimizda Toyota Levin avtomobili. Ushbu avtomobilimiz 2 turbo dvigatelmas jihozlangan bo'lib, 116 soat kuchiga ega, bor yo'g'i 6 litrdan 8 litrgacha yoqilg'i sarf qiladi. Avtomobilimizning usti ko'rinishi sport ko'rinishga ega. Salon qismiga keladigan bo'lsa, multirol, adaptivni kruiz kontrol, palasa ushlash qobiliyatlari, katta multimedia monitori, start stop, sport rejimlari bor, knopka antizanosi, auto hold, elektron ruchnoy, tomada elektron lyuk va o'rindiqlarimiz qora charm bilan jihozlangan. Toyota Levin avtomobilimizdan sizlar bilan tanishtirib qilamiz. Yo'l ushlashlari juda ham zo'r, tortishlariga yana bir marta gap yo'q. Alsadan mana o'tgan palasa ushlayapti. Toyota bab, Toyota de. Toyota Levin avtomobilimizni test drive qilib haydab ko'rdik. Yurishlari juda ham yumshoq, razg'onlari tez. Yanada ko'proq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, ushbu avtomobilimiz haqida barchalarni arrendament platformamizga taklif etamiz. Orient Motors.